Kechki klubga boramiz qizlar bilan. San borasanmi? Конечно. Sanchi? Aya, klubga borsam maylimi? So'ra qo'y. Aya, qaysi biridan olay? Qizildan olur. Aya, nima ovqat yey? Suyuq ovqat ye, bo'lmasa oshqozoning og'riydi. Suyuq ovqat bering. Mastavami, sho'rvami? Aya. Kecha karilayotganding, urishasanmi endi? Alo, aya. Ha, Urishasanmi deyapti, urishaveringmi? Urushma, usting kir bo'ladi. Yalang'och urishaman, urishasanmi? Manga uylanasizmi или bunga uylanasizmi? Xo'sh. Aya, qaysiga uylanaman? Sevinchga uylanasan. Sevinch, sanga uylanar ekanman. Mana uylanding, endi onangdan ruxsat so'ramassan, a? Endi ruxsat so'ramayman. Endi kechki saunaga boramiz. Ye? Yana onangdan ruxsat so'rayapsanmi? Yo'q, xotinimdan ruxsat so'rayapman. Iltimos, boray. Nazira, Nazira, Nazira.